Akalar, qandaysizlar, salomatmisizlar, ishlaringiz zo'rmi, akalar? Xo'sh, akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda GTA 5 o'yinidagi navbatdagi videoroligimizni yozib olishga harakat qilamiz, akalar. Akalar, bugun GTA 5 o'yinida, akalar, biz sizlar bilan birgalikda taksistlik qilamiz. Xo'sh, akalar, mana Franklin tog'amizdamiz, Franklin tog'amiz ekanmiz, akalar. Xullas, sizlar bilan birgalikda bugun taksist rolida o'ynaymiz. Akalar, esinglarda bo'lsa, o'tgan safargi qismimizda politsiyskilarga onangning bir hujum qilganini, akalar. Xullas, shu videomizni ham o'tib ko'rib olishlarni tavsiya beraman. Ko'chaga taksistlik qilamiz bugungi roligimizda. Mana, akalar, halol bo'lib ishlab taksistlik qilib yuramiz. Onasini emsin, akalar, ha. Так, bu tog'amiz, akalar, hozir shu yerlarga tashlab qo'yamiz ekan, shu yaqin atrofga 1 kilometrdan uzoqroq joyga ekan, akalar. Akalar, shunaqa, o'zlari nima gaplar, nima yangiliklar, akalar? Qandaysizlar, o'ynab kulib yuribsizlarmi? Bizdan so'rasanglar, bizda hammasi yaxshi, akalar. Yuribmiz biz ham bu yoqqa tashlab, bu yoqqa tashlab, Xudoga shukr qilib, akalar. Xullas, shunaqa, akalar. Так, biz ham sekin ketyapmiz, akalar, mana. Так, bu yerdan burilamiz ekan, o'ngga, chapga, chap tomonga burilamiz ekan, akalar. Aha, так. Yana kamida 800 metrdan kamroq yo'l, aha. Bu akamiz ham bir ishlari bo'lsa kerak bu tomonlarda, akalar. Ey, onangni yuzaga urib oldi, akalar. Bu akamiz ham bir ishlari bo'lsa kerak, akalar, bu tomonda deyman-da. Hop. Так, mana shu yerlardan yuramiz, akalar. Aha, aha. Hop, hop, hop. Mana shu tomonlardan yuramiz, akalar. Yaxshi, yaxshi, akalar, yaxshi, yaxshi. Так, qayerga to'xtaymiz endi? Mana shu yerga ekan, mana mana yerga to'xtaymiz ekan, akalar. Marhamat, keldingiz, tog'a, manzilingizga tushib olishingiz mumkin. Hop, hop, tog'a, arzimaydi. $123 pul berdi, akalar. Так, mashinamizda bir joy shilindimi? O, shilindi, akalar, hozir to'g'rilab olamiz. Ammo aka, pulingiz ko'p ekan desanglar, akalar, endi oshiqcha pul zarar qilmaydi, akalar. To'plab turaverish kerak. Bank olganman, akalar, shu bankdan anaqasi bo'lsa kerak. Так, hop. Oz to'g'rilovdim mashinani, onangni emgil. 99 887 853. Ha, tog'a, hozir to'xtab turing. Dispetcher bizga ana deyapti, akalar, mayli, sekin to'xtab turib, hozir, akalar. Signal chopmaymiz, bizga вызов berish kerak, стоп, akalar. E, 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 onangni emgil, siypancha ekan, akalar. I am sorry, akalar, I am sorry. Yaxshi ko'rinyapti degan umiddaman, akalar, sizlarga dim yomon ko'rinyapti ekan, ketdik. Xo'p, akalar, akalar, o'zingizlar nima gaplar? Akalar, nima yangiliklar bo'lyapti, akalar? Biz ham Xudoga shukr, mana GTA 5 o'ynab o'tiribmiz-da. Так, qani. Ye, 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 заказ отмен qilib akalar. Onangni emgil. Заказ отмен qilib, signal bekor, signal bosib ekan, akalar. Заказ отмен bo'lar ekan. Bo'l, bo'l, uzr, uzr, tog'a. Bo'l, bo'l, 600 metrga ketdik. Hop. Ketdik, akalar, ketdik, ketdik, ketdik. Так, maytdan bulamizmi? Ha, maytdan bulamiz ekan, akalar. Yaxshi. Hop. Ketdik, qochib turing, tog'a. O'tib ketib olaymi, eshitib o'tib ketib olishim kerak. Qani, mana to'g'riga ekan, to'g'riga, akalar. To'g'riga и maytdan chapga. Chapga. Aha, aha. Chap. Yana yuraveramiz, yuraveramiz, akalar. Shu bu yerda qishloqchalarimiz, akalar, taksichilikka yuribmiz, zerikishdan, akalar. Va onangni emgir, mashinani yana yedim. Hech yemay turdim, akalar, mashinani. Bo'ldi, паника qilmay, tog'a, o'tiring. 2 kilometrga. Aynan yuribsizmi deyman, tog'a, sizdan. Mashinani yedi oldini qaranglar, akalar, to'g'rilab olaman. Tikilib tashlab qo'yaylik, akalar. Ketdik, ketdik, ketdik. Ketdik, ketdik, akalar. Так, qani. Lekin mana shu yerdan to'g'rigami? Ha, to'g'riga ekan, akalar, mana shu yerdan. Ha. Bu yerdan o'ng qo'lga. Так. Harakatlanamiz, ketdik. Hop, trassadan yuramiz ekan, akalar, trassaga chiqamiz ekan. Hop, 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 sekin yerga qarab, так, так, yaxshi, hech kim yo'q, ketdik. Hop, akalar, gazini bosamiz endi, ketdik, akalar. Hop, shunaqa qilib harakatlansak chiroyli tuyuladi shahrimizda, Los Anjeles, ya'ni bilasiz, Los Anjeles shahrimizda GTA 5 da bilasiz, akalar, GTA 5 da inang bo'lyapti, hamma yer, akalar. Qochib turing, tog'a. Qochib turing. Ha, biz orqamizdan kelyapti shu bilan. Ha? Biz orqamizdanmi? Ha, biz orqamizdan kelmayapti, akalar, mayli, nechuk. Так, buni ochib qo'yamiz. Hop, akalar. Shu sizlarga неудобный emasmi u, akalar? Ha? Bunday qilib to'g'rilab qo'yaylik sizlarga, sizlarga неудобный bo'lmasin. Bunday qilib to'g'rilab qo'yay telefonda, akalar. Bo'ldi, akalar. Неудобный bo'lib qolgan bo'lsa, ehtimol haligi qiyshayib yetib qolgan bo'lsa, I'm sorry so'rayman. Uzr so'rayman, ya'ni, akalar, sizlardan. Qochib tur, tog'a. Так. Aha, do'konga ekanda, akalar, bu akamiz. Ha, kerak masala, kerak masala. Akamni opa chiqdimi, esitmaymi yo'q akalar. Men nechu? Qani? Yana kirib to'xtab ekan akamizga. Mana yerda ekanmiz manzil. Yetib keldi. Yaxshi dam oling akalar, $156 pul to'ladi bizga akalar. Tak, yana dispetcherga telefon, to'tillarga mashinani to'g'rilab oling. 887 853. Tak. Bo'ldi akalar. Tak. Sinam chapayam dispetcher bizga odam topib bersin. Borib beraylik manziliga. Tak, qani? Kim bor? Tog'a, kim bor? O, yonimizda hozircha bir 600 metr buyog'iga tushibdi akalar. Hop, yaxshi. Kutib turibdi akalar, o'zi ketyapmiz, ketyapmiz. Bo'ldi, bo'ldi, panika qilmang tog'a, hozir ketyapmiz, ketyapman. Men yo'ldaman o'zi. Men yo'ldaman tog'a. Ammo yo'lga GTA 5 real hayot qachon chiqadi desa, chiqaman aka. Bu ham chiqaraman hozir. Yaqin kunlarda yangicha grafikalar qilib, o'xshatib chiqarishga harakat qilaman aka. GTA 5 real hayotda ham akalar sizlarga, ha. Qayerda turibdi tog'amiz? Ha, mana aka. Tog'amiz bozorlik qildi shekilli. Assalomu alaykum tog'a, yaxshimisiz? O'tirib oling tog'a. Qayerga? 3 kilometrga orqaga qaytamizmi? Bo'ldi tog'a. Ketdik. Hop. Yaxshi, yaxshi harakat qilamiz sekin akalar. Hop. Qani. Sekin sekin yuramiz akalar. Albatta akalar, o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qo'yinglar akalar. Xudo xohlasa keyingi rolikka akalar, politsiyskilarning katta bazasiga hujum qilamiz akalar. Albatta o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar. Qani sizlarga yoqadimi, yoqmaydimi? O'tgan safargi qismimiz ham 20 tadan ko'p prosmotr oldi shekilli. Bilmayman akalar, GTA 5 qanaqa zo'r o'yin, uni hech kim ko'rmasa endi men hayronman akalar sizlarga. Tak. Hop, hop akalar. Hop. Albatta akalar o'z fikrlaringizni video ostidagi kommentariyaga yozib qo'yishni unutmang akalar. Yana taklifchilik qilib Trevorni ham bor qilaylik akalar. Trevorni ham ochib qo'yganman men akalar, Trevorni ham. Missiyalarni bajarib ochdim akalar oxiri Trevorni ham. Trevorda pul yo'q hozir, kambag'al. Trevorda boy qilishimiz kerak akalar. Albatta keyingi rolikka fikrlar yozib qo'ysanglar akalar, Trevorga o'tib turib, Trevorni ham millioner qilib yurishimiz mumkin. Xohlasanglar akalar. Endi o'zinglar bilasizlar. Ha. Eng главный joninglar sog' bo'lsin akalar. Tak, maytdan chap tomonga burilamiz ekan, chap qo'lga. Hop, Sekin, sekin akalar. Shoshoqlik qilmaymiz. Tog'a o'tkazaverasizmi? Pavratchiki tog'a, rahmat katta sizga. Ketdik, yuramiz ekan. Akamiz bir ishi bor shekilli akalar bu tomonlarda. Mayli, necha tashlab qo'yamiz bizga pabarabam akalar, pabarabam. Seni sho'rsa kelyapti shekilli akamiz akalar. Tushunishim bo'yicha yana bilmadim akalar. Anaqa xullas, ha. Hop, yuramiz, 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 yuramiz. Hop, hop akalar. Hop, sekin betan to'g'rimiz qilib akalar, yana avvali bo'lib o'tirmaylik bu yerda. Keyin chiqib olamiz. Onang ham hozir aytib turibdi, bo'rini gapirsa qulog'i ko'rinadi deydi, o'rta qo'lingni og'zingga tiq. O'rta qo'l chiqyapti akalar. Ammo tushib otib yubormaysizmi desanglar, yo'q akalar. To'ylar nima desa, yuzcha olib hozir klientimiz bor akalar biz. Bizga saqa kerak, saqa. Mana menga tushib qolar ekan tog'amiz. Yaxshi boring tog'a, joningiz sog' bo'lsin. $300 berdi akalar почти. $300 ga akalar olib kelib qo'ydik. Tak. Hop, 887 853, aha. Tak, hop, to'g'rilandi. Hop, necha soatimiz ishlab hozir biz 4 bo'libdi aka. Kechgacha albatta qo'limizda tong otguncha ham taksichilik qilishimiz mumkin. Videoni vaqti cho'zilib ketmasa aka. Qani? Qayerga tushdi? Ketdik. Yonimizga tushibdi-yu, akalar, yonimizga. Hop, mana bo'lishini turibdi akalar tog'amiz. O'ting tog'a. Mashina urolmaymiz, hech kim mana tomonga to'xtab oldi akalar. Qo'yib yuboring tog'a, qo'yib yuboring. Tezroq keling, tezroq keling tog'a. Muncha u shoshilmasdan, beg'am. Tezroq yursangiz meni mashinasiga qarayapti. Turing tog'a, o'tga to'laylik. Rahmat, rahmat. Pavratskiy tog'a, zo'rsiz. Tog'amlar shoshilmang aka, sekin aka. Aha, yuramiz, yuramiz. Eslatilib bu yoqqa. Hop. Hop, maytdan burilamiz ekan akalar. Aha, maytdan burilib. Tak. Hop, hop akalar. Yaxshi. To'g'ri ekan akalar. Edita shu hozir kartani ko'raylik, qani qayerga bo'lar ekan. Ha, oxirgi ekan akalar xullas. Sohilda oldiga ekan. Mayli necha akalar, mayli necha olib borib qo'yamiz. Bizga ham По барабану, akalar. Bizga farqi yo'q, sog'oni, saqani bersa bo'ldi, akalar. Shuning uchun yuribmiz. Qani? Go, go, mazval, akalar. To'lib, qanama qarshi o'tib ketib qolmaylik, mosh kelyapti akalar. Tik. Yo'l chizig'i tugadi. Hop, bir dana yuramiz akalar. Aha, yaxshi. Önce turpali yo'llar aka, turpa aralash yo'llar. Tak, yaxshi. Sekin sekin tushamiz, tushamiz, sekin. Hop. O'zlar qanday akalar? Sizlarmi o'ynab kulib? Tak, mayli sekin uramiz ekan. Sekin sekin. Chiyoring tog'a. Bo'p, tog'a, joning sog' bo'lsin. Akalar, ana shunaqa. Xullas ko'rdinglar akalar, mana bugungi roligimiz shulardan iborat edi. $150 pulimiz ko'payib bormoqda. Xullas ana shunaqa akalar. Albatta bugungi roligimiz sizlarga 11 minut bo'lsa ham qisqacha bo'lgan bo'lsa, albatta qisqacha bo'lsa ham yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar akalar. Xudo xohlasa yana GTA 5 haqidagi navbatdagi videoroligimizni kutib qolish, kutib qolinglar akalar. Xudo xohlasa keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Xudo xohlasa yana GTA 5 bir narsalar o'ylab topamiz akalar. Xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr akalar.